Assalomu alaykum. YouTube ahli. Mana 5 xonali uyni qurayotganimizni sizlarga ko'rsatib beramiz. Siz kanalimizga obuna bo'ling. Bitta like bosing. O'sha tepasida qizilda yozilgan 10 tarafda podpisatsiya degan yozuvni shunda bosib yuboringlar yaqinlarim. Sog' bo'ling. Biz sizlarga ko'rsatamiz. Ana mana shu uyni. Ko'p ham pul ketmadi, deydi podvollarim bilan qurildi, oldida kalyon oynalari bilan. Bilmayman, yo'llarni topyapmiz, ancha arzon tushyapti bu uylar. Hammasi pishgan g'ishtlardan qurilgan uylar. Bu kiraverishda bu yo taraf zal qilganmiz, bu yo taraf kuxna. O'tkalidor. Bismillahir rohmanir rohim. Kalidordan boshlaymiz. Endi hamma narsa o'n tarafdan boshlash kerak. Bu yoq kuxna qilyapmiz bu yerda mana. Palov atapleni bitta, patologlar xudo xolisa malar tushga tayyorlab bu yoq mana. Abzor bu hovli montali oyna. Xudo xolisa endi to'riga o'tamiz. To'rida mana xudo xolisa zal. Montali oynalarimdan palov ataplenalarimni ko'rayotganlar podpiskani bosish esdan chiqmasin. Iltimos sizlardan. Bu hovlini abzori. Bu yerdan mana spalniga kiriladi. Bu yerda spalnicha naqlangan chiroylikkina joy. Bet sotish uchun ko'rsatmayapman. Bu joyi uyi egasi bor. Men zakazga qurib beryapman bu yerda. Bu zakazga qurilyapti. 5 yoshli milliarder qiz zakaz qilgan. Mana zakazchiga 5 yoshli qiz. Mana bu shu 5 yoshli qizni xonasi ekan, mana shu tomonga xona dedi. Xo'p bo'ladi dedik. Bu yo'lni vanna, dushavoy, tepada kladovka. Mana bu yerdan Spaniya ekan bot. Bitta Spaniya qilib beringlar, rekordtagini qilib. Bosh 4.5ga, 4.5, 4.70ga, 4.60mi? Spaniya bot. Yorug'ini tashqarida ko'rinadigan qilib qilingan. Shunda joylar. Ko'ringlar, tepalari monolit, xudo xolisa botlari malar tushishini kutyapmiz, xudo xolisa 2-3 kunda malar tushadi. Mana shunaqa buzoq qilib qo'yapmiz. Ko'ringlar, mana shu hammasiga 100 milliondan pul ketmadi. Tomlari profnastil. Hammasini mana ferma temirlardan qilingan. Hammasi yaxshi narsalardan. Bu yerda podvoli ham bor. Bu yerda agarot, bu yerda ham agarot, bu yerda to'g'ri darvozaxona. Bu yerda mana bu ichida katolxona, tashqarida turadigan bir skeletcha ichida. Ko'chadan kirganlarga qo'l yuvadigan shunaqa joy bo'ladi. Tomlab oldilar ham bu chiqqan zamonaviy buni oldi ham 10 tali oynadan o'raladi. Katta eshiklar qo'yiladi. Hamma yo suvoq travinting kaziroklarni davom etamiz. Mana shunaqa uy quryapmiz. Ko'ring, kimga yoqqan bo'lsa kommentariya, like, podpiska va buni yaqinlarga tarqatib, podpisatsiyani bossanglar, xudo xolisa shunaqa zo'r-zo'r uylarni qurib va yana arzon tushish yo'llarini o'rgatamiz. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Baxtiyorbek Soliyev kanaliga ulaninglar. Sog' bo'linglar yaqinlarim.